أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kanalimizga xush kelibsiz deya, bugungi duolarimizni siz azizlarimizga taqdim etishni boshlaymiz. Bugun inshaalloh Qur'on va sunnatda kelgan ba'zi duolarni o'rganamiz. Alloh taologa hamd va sanolar bo'lsin. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga durud va salovatlar bo'lsin. Amma ba'd. Bismillahir rohmanir rohim. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. دعانين معناسة أي ربمز بز أزمزج أزمز ظلم قلدك أجر سين بزن مغفرات قلمسن وبزج رحم قلمسن البتة زيان كرجن لردن بولمز. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. دوانين معناس ربمز بزجا بو دنيا دحم يحشلك أطائتكن آخرت دحم يحشلك أطائتكن وبزن دوزح عذابدا أسرقن. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. دعانين معناس أي ربمز بزن هداية قلقانين دانسون قلب لرمزن أغدر مجن وبزن أوز حزورين دان رحمة أطا قلقين البتة سنين أوزين كبلاب أطا قلقوشتان. ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. دعانين معناس أي ربم meni yolg'iz tashlab qo'yma. Menga o'z dargohingdan bir merosxo'r farzand ato et. Sen o'zing vorislarining eng yaxshisisan. Robbana hablana min azvajina va zurriyatina qurrata a'yuni va ja'alna lil muttaqina imama. Duoning ma'nosi: Ey Robbimiz, o'zing bizga ayollarimizdan va zurriyatlarimizdan ko'zimiz quvonchini hadya etgin hamda bizlarni taqvodorlarga yetakchi qilgin. Robbana g'afir lana va li ikhvanina allazina sabaquna bil iman va la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu robbana innaka raufur rahim. Duoning ma'nosi: Ey Robbimiz, bizlarni va iymonda bizdan ilgar bo'lgan birodarlarimizni mag'firat qilgin hamda barcha mu'minlarga nisbatan dillarimizda g'illo'g'ashlik paydo qilmagin. Ey Robbimiz, sen albatta rauf, o'ta mehribon va shafqatli va rahim, qiyomat kuni faqat mu'minlarga rahm qiluvchi zotdirsan. Robbana taqabbal minna innaka antas samiul alim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. دعانين معناس: أي ربمز بزدن اشبو اشمزن قبل ات البت سين اشتوچ وبلوچ زاتسن و توبمزن قبل ات البت سين تواب توبلرن كبلب قبل اتوچ رحملي زاتسن. رب جعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. Duoning ma'nosi: Ey Robbim, meni va zurriyatimdan ko'p farzandlarimni namozni barkamol ado etuvchi qilgin. Ey Robbimiz, duoyimni qabul et. Robbi shrohli sodri va yassirli amri va hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Duoning ma'nosi: Ey Robbim, mening qalbimni keng qil, mening ishimni oson qil, tilimdagi tugunni yechgin, so'zimni anglasinlar. Robbana g'afirli va li validayya va lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Duoning ma'nosi: Ey Robbimiz, hisob kitob qilinadigan qiyomat kuni meni, ota-onamni va barcha mu'minlarni mag'firat qilgin.
حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Duaning ma'nosi: Menga Alloh kifoyadir. Undan o'zga iloh yo'qdir. Unga tavakkul qildim. U buyuk arshning parvardigoridir. Bugungi sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan duolarimiz mana shulardan iborat edi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.